Assalomu alaykum, do'stlar. Nihoyat fursatlar paydo bo'ldi gitara chalishga. Eski yozgan qo'shiqlarimdan birini kuylab beraman. Sanjar aka studiyada хрип da kuylagin, Alisher, degandilar. Kuylolmadim хрип da. Endi bu joylarda harakat qilib ko'ramiz. O'xshamasa uzr, do'stlar. Mani ismim Alisher, Navoiydanman. Ko'p qo'shiqlar yozarman nadoiylardan. Har gal sizni esladim, vatandoshlarim. Sog'inchli salomingiz dildan kuyladim. London shahridan, Moskva shahridan salom, O'zbekiston musofirlardan, Amerikadan, butun dunyodan salom, ona diyor farzandlaringdan. Sabr qilib olisdan mehnat qilarsiz, bir kun albat orzularingizga yetarsiz. Qaytib kelib yangi uylaringizni qurib, to'ylar qilarsiz hali yig'lab ham kulib. London shahridan, Moskva shahridan salom, O'zbekiston musofirlardan, Amerikadan, butun dunyodan salom, ona diyor farzandlaringdan. Lay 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 lay. Oh. Dilingizni o'rtasam, do'stlar, kechiring. Meni uka deng yoki aka deng biling. Sizlarni yuragimdan yaxshi ko'raman. Panohida asrasin, duo qilaman. London shahridan, Moskva shahridan salom, O'zbekiston musofirlardan, Amerikadan, butun dunyodan salom, ona diyor farzandlaringdan. London shahridan, Moskva shahridan salom, O'zbekiston musofirlardan, Amerikadan, butun dunyodan salom, ona diyor farzandlaringdan. Uzr, do'stlar, kamchiliklar bo'lsa.